mega kimyo yigirma ikkinchi mavzu kimyoviy bog'lanishlarning turlari kovalent ion metal va vodorod bog'lanish birinchi savol kimyoviy bog'lanish tabiatiga ko'ra necha xil bo'ladi tabiatiga ko'ra uch xil bo'ladi nazariy ma'lumotlaro metal va metal orasidagi bog'lanish hamda metalmas metalmas orasidagi bog'lanish va metalmas bilan metall orasidagi bog'lanish ya'ni kovalent hamda metal bilan metal bog'lansa metal bog'lanish bo'ladi metal emas bilan metall emas bog'langanda kivalent bog'lanish bo'ladi metal bilan metalemas bog'langanda ion iyonbg'lanish bo'ladi d javob ekan ikkinchi savol kimyo bog'lanish hosil bo'lishiga ko'ra nechiga bo'linadi deyilyapti bunda esa to'rt xil bo'ladi kovalent ion vodorod va metal bog'lanishi bo'ladi to'g'ri javob d ekan to'rtinchi savol kovalent bog'lanish qanday elementlar orasida bog'lanish hisoblanadi deyilgan faqat metall orasida bog'lanish hisoblanadi shunda kovalent bo'ladi kovalentlar quti yoki qutsiz bo'lishi ham mumkin beshinchi şey savol ion bog'lanish qanday elementlar orasidagi bog'lanish hisoblanadi deyilgan ion bog'lanish metall va metall mas orasidagi bog'lanish hisoblanadi to'g'ri javob a oltinchi savol metal, metal bog'lanish qanday elementlar orasida bo'ladi deyilgan nazariy ma'lumotllar faqat metallar orasida hosil bo'ladi shuning uchun s variant yani. to'qqizinchi savol s s hamda sp elektronlar orqali hosil bo'ladigan bog'lanish qanday s s va s p orqali faqat sigma bog'lar hosil bo'ladi agar p p bo'lsa agar unda pi bog' hosil bo'lgan bo'lardi o'n ikkinchi savol molekulasida qutubli kovalent bog' bor bo'lgan va tarkibida uchta sigma tutgan moddani ko'rsating gan a variantdan boshlaymiz qutublik kovalent bog'lanish degani turli xil metalmasa bog'langan bo'lishi kerak va shartli ravishda qabul qilingan qilinganmafiyliklar ayirmasi qiymati nol butun to'rtdan kattaroq bo'lishi kerak o azotning nisbiy elektromafiyligi qaraydigan bo'lsak davriy sistemada bor bu uch vodorodniesa ikki butun bir ayirganimizda fa nol to'qqizni beryapti demak bu qutbli bog' hisoblanadi endi tarkibida uchta sigmasi bo'lishi kerak azotning strukturasini iadigan bo'lsak xuddi shu ko'rinishga ega bo'ladi haqiqatdan ham sigma bog'lari uchta bo'ladi to'g'ri javob a variant ekan keyingi testga o'tamiz o'n oltinchi savol quyidagi keltirilgan modda va ionlar orasidan tarkibida donor akseptor bog'lanish mavjud bo'lganlarni aniqlang donor akseti bog'lanish ammiak molekulasida bo'lmaydi sanoqli moddalar desak ham bo'ladi sanoqli emas nitratlar kelsa masalan n uch barcha nitratlarda donor akseptor mavjud farqi yo'q qanaqa nitrat bo'lishi balki natriy nitrat balki kaliy nitrat bo'lishi mumkin hammasida bor ho'p uchinchisida qabul qilmaymiz hop to'rtinchisida ham qabul qilmaymiz ammoniylarni hammasida donor aksepi bog'lanish bo'ladi keyin azot oksidida ham tonakse boglanish mavjud to'g'ri javob d ekan yigirma to'rtinchi savol quyida keltirilgan moddallar orasidan tarkibida qutsiz kovalent bog'lanish mavjud bo'lganlarini aniqlang qutsiz kovalent bog'lanish bir xil metal massalar orasida hosil bo'ladi va agar ikki xil elementdan tashkil topgan modda bo'ladigan bo'lsa unda elektro ayirmasi nol butun to'rtdan kichkina bo'lishi kerak shartli ravishda albatta bir xil metal masla bog'lanyapti ooalen bog'lanish to'rtinchisi ham xu bog'lanish xlor xlor bog'langan mana bu yerda kislorod kislorod bog'langan bu yerda ham qutbsiz kovalent bog'lanish to'g'ri javob s ekan yigirma sakkizinchi savol keltirilgan moddalar orasidan tarkibida ion bog'lanish mavjud bo'lganlarni aniqlang ion bog'lanish metal va metalmas atomlardan hosil bo'ladi shuni inobatga olsak natriy xlor natriy metal xlor metalmas ikkini qabul qilamiz keyin kalsiy nitrat berilyapti kalsiy kislorod kislorod bilan bog'lanadi undan keyin azot markaziy atom ikkita bor ekan i̇şte, bitta endi kislorodlarni bog'lab qo'yishimiz kerak aynan mana shu yerda kalsiy bilan kislorod bog'langan va mana bu yerda ham kalsiy bilan kislorod bog'langan shuni hisobiga ion bog'lanish yuzaga keladi hop endi keyingisi oltinchisi amoniy xlorid bu yerda metal yo'q lekin amoniylarda hosil bo'lganda ion bog'lanish yuzaga keladi to'g'ri javob d ekan keyingi testga o'tamiz qaysi birikmada kovalent bog' kuchli qutblangan hop buni aniqlashimiz uchun elektroofilik ayirmasidan foydalanishimiz kerak a variant suv berilyapti suvda hop kislorodning nisfligi uch yarim vodorodniki esa ikki butun bir ayirmasi bir butun to'rt ekan keyingisi b variantda esa metan berilyapti